Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalom masjidda o'tirganlarida bir odam kirib keldi-da, "Ya Muhammad sallallohu alayhi vasallam" dedilar. "Ey Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, mani qornim juda ham ochib ketdi. Mani qornimni to'ydiring" dedilar. Shunda bu Imom Muslimda ham, Imom Buxoriyda ham kelgan bu hadis. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom sahobalardan birlarini turgizdilar-da, "Bor, bizni uyiga borib ko'rchi. Mehmon olib borsam nima bor ekan uyda?" dedilar. Qaytib keldilar. "Nima bor ekan?" deyotdilar. "Man bordim, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, kirib so'rasam, onamiz aytdilarki, bugun uyda suvdan boshqa hech narsamiz yo'q" dedilar. Rasulullohning uylari azizlar. Bitta mehmon emas, o'zlari uchun ham bugun bizni uyimizda suvdan boshqa hech narsa yo'q deb javob berdilar. Yana bitta oilalariga yubordilar. Ular ham shu javobni aytdilar. "Bugun bizni uyimizda suvdan boshqa hech narsa yo'q." Endi o'zimizni bugungi hayotimizni tasavvur qilib ko'raylik azizlar. Biz eng kambag'alman degan odamning uyiga hozir borsak nimamiz bor? Rasulimizning uylari bu. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, "Kim mana shu mehmonni bugun mehmon qilsa, qornini to'ygizsa, Allohning rahmati bo'lsin shu odamga" dedilar. Sahobalarga qarab, "Ey, sen falonchi mehmon qil" demadilar-da, balki duo qildilar. "Kim mana shu bugun musofir bo'lib turgan odamni mehmon qilsa, Allohning rahmati bo'lsin" deydilar. Bir sahoba, "Men mehmon qilaman" dedilar. Haligi sahoba, "Yuring" deb uyga olib ketdilar. Sahoba uyini ogohlantirmasdan olib ketyapti-da, uyiga borib ayoliga aytyaptilarki, "Bir mehmon olib keldim. Payg'ambarimiz alayhissalom shu odamni kim qornini to'ygizib mehmon qilsa, Allohning rahmati bo'lsin, rahm qilsin" degan gapni aytuvdilar. "Men shuni xohlab olib keldim. Mehmonga nima bor?" dedi. Shunda haligi ayol aytdiki, "Hech nima yo'q uyimizda. Faqat shu bolalarimiz to'yadigan darajadagi ozgina taom bor xolos. Boshqa hech narsa yo'q." Shunda sahobaga kirom aytdilarki, "Unday bo'lsa sen o'sha taomni olib kel. Bolalaringni uxlat" dedi. Ya'ni taom yeyishlikka qiziqishi, rag'bati bo'lganligi uchun ularni uxlatib qo'y. Meni oldimga taom qo'yganingdan keyin sen bir narsa qilgan bo'lganda chiroqni o'chirib qo'ygin" dedi. "Ha, chiroq o'chib qoldi" deymiz. Ya'ni o'sha shamni bir narsa yonib turgan bo'lsa, o'zi o'chirib qo'yganda mehmonni oldiga qo'yilgan taomni "Men o'zimni yegan qilib turaman, u yeb to'ysin" dedi. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom, "Shu kim buni to'ydirsa, Allohning rahmati bo'lsin" dedilar. Haligi ayolni ham umidini qarang. "Yo'q, siz nima qilyapsiz? Nahot shu bola chaqamizning rizqi, bu bolalarimiz yig'lab uxlaydimi, qorni och uxlaydimi" demayaptilarki, gap Allohning rahmati haqida gap ketib qoldi. Boshqa narsa emas. "Xo'p" dedilar-da, haligi sahobani ayollari ham ovqatni olib kirib oldilariga qo'yib, shundoq qilyotib, "Ey, chiroqni o'chirib qo'ydim" deb uzr so'ragan bo'ldi. "Ey, nima qilding?" deb qo'ydilar. Keyin chiqib ketdilar-da, haligi taomga, mehmonga oling dedilar. O'zi qo'lini olib boradi, yemaydi. Mehmon yeydi, o'zi qo'lini olib boradi, yemaydi. Bolalari och uxladi. Ertalab haligi "Yuring" deb masjidga kelodilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam haligi odamlarga qarab, "Falonchi va falonchini ayolini qilgan ishidan kecha Alloh kuldi" dedi. Qarang, kecha Alloh bularni qilgan ishidan kuldi dedi. Alloh taolo rozi bo'lsa kuldi deb ishlatiladi. G'azab qilsa g'azablandi. Sahobalarni rizq bobidagi e'tiqodlari shu ediki, ular mana shu bugungi bizni taomimiz deb turgan narsa shu mehmonda rizq ekan deyaptida. Bu uni rizqi ekan. Hech kimimiz bir birimizni rizqimizni yeyolmaymiz azizlar. Hech kim. Har kim o'zini rizqini yeydi. Shuning uchun eng birinchi shu rizqqa rozi bo'lsa, agar shukr qilsa, ziyoda qiladi.